Сәлеметсіз бе, құрметті президент, сәлеметсіз бе, жиналыс қатысушылары. Келе жатқан тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы баршаңызға құтты болсын. Рахмет. Құрметті президент, бүгін сіз келгеніңізде біз бір дух алдық десем, күш алдық десем, адаспаймын да. Дух алдық деген орын менге жақады шы, дух алдық. Құрметті президент, рұқсат етсеңіз, өзбек тілінде сөйлесем. Майлы, майлы, рахмет сізге. Мен Аманбаева Мерей, 2020 жылды жамаатчылык юнәлишинде Зульфия номындагы давлат мукафаты сахыбасы болдым. Навай давлат педагогика институтының 2-нче курс магистрантыман, яш тадбиркарман, чаруачылык кластер рахбары. Сиз белән көрүшкән экенбезде. Өзүм колум менен тапшырам анкы мукафатты. Чаруачылык кластер рахбары ва Нурата туманы иң чекке кышлагыда Чукуркудук өзүмнүн кышлагымда айлавий бакча ташкил эткенмин. Ва шуниңдек вилоятда бизнес тренерман. Менге якын өзімнің шагиртларым бар. Хурматли президент, сіз яшлар күніде нутқыңызда бизнеске бірінші қадам, лай стартап, лайхалар үшін грантлар ажыратылады деген пайтыңызды жүді хурсан болып кетудім. Немеге ки біз вилоятымызды ноябрь айда өткен ел, ноябрь айда вилоят хакимі оша 800 миллион енді кімгедір кем көрінші мүмкін, лекен оша 800 миллион біз бизнеске бірінші қадам лайықасыны ішіліп чықып, қар бітті қышлақ жайдан, туманнан бітті-бітті тадбіркар чықарғамыз. Кемі де қазір ұланы 5-теден ішчісі бар, ең көпі 60-те яраткен. Кече тадбіркарлар білен үшірашу боп өтті, мен оша жайда қатнаштым, тадбіркар Yangi O'zbekistonni zamini hozirgi islohotlarning islohotchisi. Biz buni Navoiy viloyatida shior qilib oldik. Siz aytdingiz, tadbirkor ham nazariy, ham amaliy bilim berish kerak, ham amaliy ko'mak berish kerak degan. Bizni Navoiyni tadbirkorlari ham nazariy ham bilim beryapti, ham amaliy ham ko'mak ko'rsatyapti. Hurmatli prezident, yana bitta narsani aytishim kerakki, meni jamoam juda ko'p. Qishloqda desangiz ham, tumanda desangiz ham Barcha muammolar bo'ladi. Endi bitta-ikkita rahbarlar ham chiqib qoladi yo'l to'sadigan. Kabulbek Nazarovichga yarim oqshom bir bo'ladim, ikki bo'ladim telefon qilamiz. Yoki o'sha Telegramda yozamiz. Mana shu rahbar to'siq bo'lyapti, muammo qilyapti deymiz. Shatta ertasiga o'zi javobini beradi yoki o'sha nima qiladi. Buni asl sababi nima? Bizlar bu rahbarlarga telefon qilishimiz oldin bitta muammoz, tuman prokurorga, tuman telefoniga prami chiqadi. Mana masala chiqyapti, hal qilasanmi yo'q, bo'lmasa prezidentga aytamiz. Mana bu bizlarga, yoshlarga ham berilgan. Bizani shunaqangi ochiqlikka, mana bu nimaga da'vat etib beryapsiz? Biz bemalol rahbarlar, kerak bo'lsa vazirlar bilan gaplashyamiz. Bizlar bilasizmi? Har bitta viloyatga borganingizda qarab o'tiramiz. Biz viloyat yoshlari bilan fikr almashamiz, maqtanamiz. O, mana viloyatimga kelganda mana bunaqa gapirdi, bunaqa dedi. Biz oldingi yil, yangi yil oldi kelgan bo'lsangiz, bu yil mustaqillik oldi keldingiz. Xudo xohlasa barcha yoshlar, barcha yoshlar Siz uchun harakat qilamiz. Bizga imkoniyat berdingizmi? O'shani samarasini ko'rsatamiz, Xudo xohlasa. Doimo sog'-salomat bo'ling. Navoiyga ko'p kelib turing. Aytadi-yu, Xudoning nazari prezidentga tushgan deydi. Sizga tushgandan keyin siz kelsangiz bizaga ham tushadi bu yerga. Hurmatli prezident, yana bitta narsani aytmoqchimanki, Qozog'istonda o'zimiz singlim ta'lim olardi. Mana shu Zavodda ishga tushishida mana shu o'zini jamoasi bilan bugun birgalikda qatnashib o'tiribdi. Hurmatli prezident, uni chaqirib oldik-da bu yerga ishlagi, mana ko'r, o'zini dugonasi chaqirdi, bir-birini to'plab, hozir u Qozog'istonga ketishim niyati yo'q, endi Zarafshonda ishlaymiz deb nima qilyapti. Hurmatli prezident, yana bitta narsa aytishim kerak, mana shu men biznes trener sifatida sizga va'da beraman, Navoiyda o'sha xotin-qizlarimiz ham, yoshlarimiz ham o'sha tadbirkorlikka o'rgatib, daje hokimlarga ham dars o'ttirgizaman oddiy nimalarga kelib. O'sha nima qilib, mana bu men uchun bir motivatsiya bo'ladi deb adashmayman. Mana shuni birinchi betiga bir imzo qo'yib bersangiz, har bitta borgan joyimda, qishloqlarda ko'rsatib motivatsiya bersam. Yaxshi. Meremda kelishsak-da, men motivatsiya bo'yicha faqat qo'l qo'yishman, roziman. Men shu kecha tadbirkorlarga bergan o'zimni shu qarorimga qo'shimcha qilib, sizga alohida shu hamma tadbirkorlarga 100 ta tadbirkorga berdim. 101 ta bo'lsa-da, ertaga shu sizga kelsa qanday bo'ladi? Shu qo'lim ham bo'ladi, boshqasi ham bo'ladi. Bu birinchidan, ikkinchidan Merayxon, mana men siz bilan ikkinchi marta uchrashayotgan bo'lsam, agar shijoatingizni ko'rib, men Navoiy yoshlarini shijoatini menga shunday tarannum qilib, mana shu hozirgi ochiqlik siyosatimizni to'g'ri tushunib Mani maqsadimda ham mana agar oxirgi intervyumda ham odamlarga oddiy tilda, jaydari tilda harakat qildim shu javob berishga.
bitta niyatim mana shuki, odamlar kim bo'lishdan qat'ingizdan xalqni dardi bilan yashamasa biz niyatimizga yetmaymiz. Sizni jo'shqinlik bilan gapirgan gaplaringiz tagida odamlar hozir javob beryapti. Haqiqatan men aytayapman, men ham hokim bo'lganman. Bizda undaqa imkoniyat yo'q edi, biz ham xalqni qabul qilishga xohlar edik. Lekin imkoniyatimiz yo'q edi, pulimiz yo'q edi, mablag'imiz yo'q edi. Hozir har bir iqtisodiyot ishlayaptiki, har bir sohada mana Anoraxon aytgandek milliard temir daftarlarda o'zida bor. Lekin mahalliy byudjetga pul paydo bo'ldi. Kim beradi bu pulni? Tadbirkor beradi. Shuning uchun yana bir marta mana shu jo'shqin fidoi bo'lib, mana shunday yonib hammaga tushuntirganingiz uchun yo'lingiz yengil, vaqtingizni kam ta'minlashing uchun men o'z nomimdan ertaga Navoiy viloyati hokimi sizga bir yaxshi O'zbekistonda chiqqan mashinani mana shu mukofot Navoiy yoshlariga mukofot bilan bersak-da siz mana shu mashinada minib yoshlarni birlashtirib jo'shqin ertangi kunimizga ishontirsangiz siz meni vakilim bo'lasiz bu yerdagi. Shunday bo'la oladimi yo'qmi? Hurmatli prezident, mana uch avlod uchrashuvlari yuqorida aytingiz Sardoba dedingiz. Barcha bizani o'sha sinovlar bizani barcha millat vakillarini birlashtirlayapti. Yaqinda o'sha uch avlod nimasi bo'ldi? Tomning eng chekka qishloq. Soat 3 gacha ham tarqalmadilaring. O'sha paytda siz shunda ham telefon qildingiz. Qildim. Tursulxon Aydarbekovichga telefon qildingizda so'radingiz. Kimga? Tursulxon Aydarbekovichga. Ay, to'g'ri, Tursulxon Aydarbekovich telefon qildim. Telefon qildingizda o'sha xalq so'radi. O'sha paytda biz bizni ishimiz nima? Bizni ishimiz birdan targ'ibot qilish. Ana prezident telefon qilyapti. Qozoqchalab o'zi nima qildik? Bilasizmi prezident? Tursulxon Aydarbekovichga qanaqa ishongan bo'lsangiz, viloyat hokimi bilan biz yoshlarga shunaqa ishoning, Xudo xohlasa, biz samarasini ko'rsatib beramiz. Tushunarlimi? Ertaga u ham keladi, ikkita sovg'a ham keladi. Ma'qul, hammaga shuni o'zingiz mana shu jo'shqinlikdan hech qachon charchamang. Sog' bo'ling. Rahmat. Mana shunday bizni yurtimizda, ko'p millatli mamlakatimizda mana shunday yoshlarni bugungi bilasizlarmi, jo'shqinligini ko'rib, men juda minnatdorman. Bitta narsani biling, ertaga mana shu hozirgi islohotlarni davomchisi 3-chi renessansni kim qiladi degan savolga agar birinchi forumda qatnashgan bo'lsangiz, men aytganman, faqat va faqat sizlar deganman. Shuning uchun mana mukofotlar ham sizga o'zingizga buyurgan ekan. Haqiqatda Zulfiya xonimga o'xshagan mana shunday fidoi mehnatingiz bilan natijasini erishganingiz men sizdan minnatdorman va mana shunday ko'p millatli xalqimizni birlashtirib, jo'shqin bo'lib mana martlarcha qo'l ko'tarib kelib, men bilan suhbat qilganingiz bu ko'p narsadan dalolat. Biling, sizlarga ko'proq ishonaman hammadan ko'ra. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat.